Assalomu alaykum, hurmatli do'stlar, yaxshimisizlar? Bugun mana marketing fanidan boshlagan loyihamizning 4-chi darsida sizlar bilan ko'rishib turibmiz. O'tgan 3-chi darsda 2 og'iz logotip, nom tanlash hamda shior tanlash haqida gaplashgandik. Nomni qanday tanlash kerak, shior qaysi xususiyatlarga ega bo'lish kerak, umuman brendga oid boshlang'ich narsalar haqida gaplashdik. Xulosa qilib, qo'shimcha qilib bir narsani aytib o'tmoqchi edim, o'tgan safar esimdan chiqdi. Sherzod aka Qayumov degan bir yaxshi ustozimiz, akamiz bor. Fratelli Casa degan brendning egasi, asosan eksportga mo'ljallangan kiyimlar, tekstil sohasida biznes qilishadi. Yaxshi bir nom tanlash bo'yicha o'zlarining tajribasidan o'tgan misol keltirishgandi. Square'da biz birinchi yaxshi bir do'kon ochdik. Savdo do'koni, kiyimlar sotadigan va xulosamiz nom tanlashda inson juda ham e'tiborli bo'lish kerak. Sababi biz qo'ygan nomning o'zi finish edi dedim. Bir oyga bormasdan o'sha do'konni ham, biznesni ham o'zi finish bo'ldi. Ya'ni tanlagan nomingiz sizning biznesingizni qanday ketishiga ta'siri bo'larkan. O'shaning uchun pozitiv ruhdagi nomlar tanlash kerak deb aytgandi. Bugun o'tgan safar va'da qilganimiz kabi shu brendlarning o'sha tuzilishida qo'shimcha vositalar, ya'ni nom, logotip va shiordan tashqari bir qancha marketing instrumentlari borki, sizning brendingizni kuchaytiradigan, sizning biznesingizni yana ham jilo beradigan o'shalar haqida gaplashamiz, xudo xohlasa. Yaxshi bir misol bor. Qora fonning o'rtasida turgan kulrang rang bilan oq fonning o'rtasida turgan kulrang rangni ikkalasi ikki xil ko'rinadi ko'zingizga. Vaholanki bir xil kulrang rang bo'lsa ham, oq fonni ichida turgan kulrang yana ham qoramtirroq, qora fonni ichida turgan kulrang rang yana ham ochroq bo'ladi. Nima demoqchimiz? Sizni biznesingizga atrofdagi narsalar ta'sir qilganidek, mana bu fon asosiy o'rtada turgan rangga ta'sir qiladi. Shuning uchun marketing instrumentlariga juda ham e'tiborli bo'lishimiz kerak. Shulardan bugun asosan bir toifaga bo'lingani haqida gaplashamiz. Ya'ni offlayn. O'z marketing instrumentlari ikkiga bo'linadi: offlayn va onlayn marketing instrumentlar. Bugun sizlar bilan xudo xohlasa offlayn marketing instrumentlari vositalari haqida gaplashamiz. Offlayn o'zi bir necha turlarga bo'linib ketadi. Birinchisi bu tarqatma materiallar. Ya'ni firmangizni brendingizga taalluqli bo'lgan tarqatma materiallar asosan shu 5 xil ko'rinishda bo'lishi mumkin. Birinchisi tashrif qog'ozi. Ruschasiga aytganda vizitka. Tashrif qog'ozi bo'lmagan biznesmen haqiqiy biznesmen hisoblanmaydi. Chunki istalgan paytda sizning mijozingiz raqamingizni yozib olsak bo'ladimi degan paytda vizitkani mana marhamat bemalol mashinaga qo'ng'iroq qilsangiz bo'ladi deganda unda yaxshiroq taassurot ko'rsatadi. Ha, men demak jiddiy odamlar bilan ishlayapman ekan deb turin. Yoki o'sha paytda qog'oz yoki ruchka qidirib qolishingiz sizni juda ham noqulay ahvolga soladi. Shu o'rtada ozgina tekshirib olsak, ovozim yaxshi eshitilyaptimi? Kimdir izohda yozib olsa yaxshi bo'ladi. Demak, birinchisi e'tibor berishimiz kerak bo'ladigan narsa bu tashrif qog'ozi ekan. Bu nafaqat sizning shaxsiy brendingiz, balki biznesingizga ham odamlarni beradigan bahosiga ta'sir qiladi. Ko'pchilik mana Abu Zahiyga ipodromga borsangiz ko'rishingiz mumkin, vizitkani olsangiz ichi to'la rasm, magazinni rasmini fonga qo'yib qo'ygan bo'ladi, yo to'la oyoq kiyim yo shim bo'lib yotadi. O'sha juda ham xato narsa. Vizitni kartochka, umuman tashrif qog'ozini ham o'zining talablari bor. Iloji bo'lsa bogat edi, shu boy ranglarni tanlash kerak. Masalan, to'q ko'k, temni siniy bo'ladimi yoki yozilayotganda ham tillarang matoviy qog'ozga tillarang yozuvlar bilan yozish kerak. Bu sizni hazilakam odam emasligingiz va sizni brendingiz ancha jiddiy brendligini haligi qilib turadi, nazarda tutib turadi. O'shaning uchun juda ham yorqin svet bo'lish shart emas. Qizil rang yoki juda ham yorqin sapsariq rang unchalik ham tavsiya qilinmaydi. Vizitka endi ham sizni o'zingiz shaxsiyatingiz bildirib turgani uchun iloji boricha yo oq yo ko'k, to'q ko'k yoki qoraga shu oq yozuvlar bilan yoki qora yozuvlar bilan bo'lishi tavsiya qilinadi. Demak, birinchisi tarqatma materiallarining bu tashrif qog'ozi ekan.
İkincisi flyerler bo'lishi mumkin. Ha, sizning kompaniyangiz yoki ketayotgan loyihalar yoki aksiyalar haqida ma'lumot beradigan flyerler. To'g'ri, hozir zamon o'zgaryapti. Ancha tezlashyapti. Odamlar flyerlarga unchalik e'tibor bermayapti. 100 tadan 8 ta klik bo'lishi mumkin, lekin bu ham yo'q joydan marketing uchun juda ham foydali narsa. Va uchinchisi, har bir biznes egalari tomonidan qilinishi kerak bo'lgan narsa bu katalog hisoblanadi. Albatta, ayniqsa B2B biznes sohiblariga, biznes egalariga xizmat ko'rsatadigan tadbirkorlar uchun katalog bu suv bilan havodek shart. Endi keyingi katalogni bitta nozik tomoni bor. Buni albatta so'mda emas, iloji bo'lsa dollarda qilib qo'yish tavsiya qilinadi. Sababi birinchidan eksportga chiqishi oson bo'lish uchun, ikkinchidan so'mda bilasiz, O'zbekistonda har yili bir 14-16% o'rtasida inflyatsiya kuzatiladi. Siz ko'rsatgan narxlar 1-2 yildan so'ng o'zining ahamiyatini yo'qotishi mumkin. O'shaning uchun yo dollarda yoki o'sha katalogdagi joyda bo'sh qoldirib, qog'oz yoki qalamda yozib qo'ygan ma'qul tavsiya qilinadi. Agar tarqatma beriladigan katalogdar bo'lsa, shu o'zgarmas valyuta, inflyatsiya unchalik ta'sir qilmaydigan valyuta dollarda qilinish tavsiya qilinadi. Chunki bu katalogga yaxshigina mehnat, yaxshigina xarajat ketadi. Shuni nuqtai nazardan aytyapmiz. Demak, keyingi narsa bu sovg'alar, ya'ni sizning brendingizni tasviri tushirilgan sovg'alar. Bu albatta mijozni uzoq muddatda sizni eslab qolishi uchun ko'proq foyda beradi. Siz mijozga 2000 so'mlik yoki 20 ming yoki 200 ming so'mlik skidka qilib berganingizdan ham ko'ra biror bir brendingiz rasmi tushirilgan sovg'a berishingiz ko'proq siz uchun foydali. Sababi uzoq muddatda har masalan ruchka bo'ladigan bo'lsa, har doim yozayotganda sizni brendingizni eslatib turadi. Nafaqat bir o'zi, narigi tomondan qaraganda ham boshqa yangi mijozlarni jalb qilish uchun bu juda ham kerak. Va oxirgisi kuponlar. Demak, keyingisiga o'tib ketaveramiz. Bularning o'ziga yarasha plus minuslari bor. Foydali tomonlari kam xarj, minus tomonlari hajm, axvat deydi, o'sha narsa sal kichikroq. Birdaniga masalan 100 ta vizitga olsangiz, tayyorlatsangiz 100 ta odamga berishingiz mumkin yoki 1000 ta flyer qilsangiz 1000 ta odamga berishingiz mumkin, xolos. Axvati juda ham kichkinaroq, lekin targeting jihatdan yaxshiroq bo'ladi. Ikkinchi bizda offline marketing instrument bu ommaviy axborot vositalarida reklama berish. Ommaviy axborot vositalari SME deganda o'zi 3 ta narsa tushuniladi. Birinchisi televideniya, ikkinchisi radio va uchinchisi gazeta va jurnallar. Mana shu uchalasida o'z reklamangizni joylashtirishingiz siz uchun juda ham katta yutuqqa olib keladi. Sababi juda uzoq yillardan beri bu tajribadan o'tgan, sinovdan o'tgan va qancha pul sarflasangiz kerak bo'lsa 10 barobar oqlab beradigan usul. Bitta minusi qimmat juda ham. Juda ham qimmat. Lekin natijasi yuqori. Juda ham yuqori. Endi prime time degan tushuncha bor, buni bilishimiz kerak. Ya'ni televizorda yoki radioda o'zini axvat jihatdan insonlar eng ko'p ko'radigan paytlari bo'ladi. Bu ertalab ishga ketishdan avval nonushta vaqtida bo'lishi mumkin 7:30 dan soat 8:30 gacha prime time. Va abedda soat o'rtacha 1 dan boshlanib 2 gacha ayni odamlar restoranga borib o'tirib ovqatini kutib turgan paytda va kechqurun soat endi ko'pchilik soat 6 da ishdan chiqqani bilan yo'lda 1 soat vaqt ketadi, uyga kelib to televizorni oldiga joylashib olguncha yarim soat vaqt yo'qotadi. O'shaning uchun 7:30 dan soat 10 gacha bu prime time hisoblanadi. Televizor tomonidan qaraydigan bo'lsak bu vaqtga o'sha 2 soatdagi ular oladigan zakazlari va ularga qo'ygan narxi butun kun davomida topadigan pulini ta'minlab berishadi. O'shaning uchun prime time oddiy soat 3-4 da qo'yiladigan reklamalarga nisbatan kamida 3-4 barobardan 10 barobargacha qimmat bo'ladi. Endi hozir televideniyalar ham ikkiga bo'linyapti. Davlat o'z MTRKga bog'liq bo'lgan va kommersiya tijorat televideniyalariga. Hozir O'zbekistonda eng ko'p ko'rilayotgan kanallar bular. Albatta Sevimli, Milliy TV, Zo'r TV, Kinoteatr, Yoshlar. O'zbekiston afsuski kam ko'rilyapti.
Xo'p, O'zbekiston 24, UzReport va Sport. Mana shu kanallarda reklama berishi sizga anchagina katta yutuq olib keladi. Demak, prime time haqida gapirib o'tdik, SME haqida gapirib o'tdik. Bu televideniya, radio va jurnallar, gazeta va jurnallar. O'shalarda reklama berishimiz biz offline marketing vositalarining ikkinchisi bo'ldi. Demak, birinchisi tarqatma materiallar, ikkinchisi bu. Demak, ommaviy axborot vositalarida reklama berish ekan. Endi uchinchisi tashqi reklamalar. Uchinchi marketing instrumentimiz. Ya'ni наружная reklama deydi. Siz uydan tashqarida ko'cha ko'yda ko'radigan har qanday reklamangiz bu tashqi reklama vositasi bo'lar ekan. Eng ko'p hamma biladigani bular billboardlar. Ya'ni katta ko'chada ketayotganingizda ikkita yo'lni kesishmasidan o'rtasida bordyordan tepaga qarab chiqqan truba va unda osilgan to'rt burchak katta ekran, o'sha narsani otini billboard dedim. O'shanda sizni o'z reklamangizni joylashtirishingiz O'zbekistonda mana masalan televideniye bo'ladigan bo'lsa, transport vositalari, social media marketing bo'lsa 4-chi o'rinda turadigan eng natijasi yuqori bo'lgan marketing instrument hisoblanadi. Billboardlar hozir O'zbekistonda juda ham ko'p, Toshkentda ham Toshkentning eng markazlariga qo'ygan billboardlarni qo'ygan reklama agentstvalari bor. O'shalarga qo'ng'iroq qilsangiz, bemalol reklama joylashtirishingiz mumkin. Adashmasam 700 mingdan boshlanib, shu 5 milliongacha edi. Demak, birinchisi billboardlar, ikkinchisi ostanovka, ya'ni bekatlarni to'liq siz ijaraga olib, o'sha bekatni o'z reklamangiz bilan to'ldirib tashlashingiz mumkin. Yopishtirib o'z reklamangizni va uchinchisi bu jamoat transportlarida o'z reklamangizni joylashtirishingiz mumkin. Bu ham tashqi reklamaga kiradi. Masalan, metrolarda yoki avtobus liniyalarida yoki o'sha marshrutkalarda o'z reklamangizni joylashtirishingizda mana shu uchinchi marketing instrumentimizning transportdagi reklamalarga kirar ekan. Va to'rtinchisi ko'rishingiz mumkin, mana katta katta savdo markazlariga kiraverishda juda bahaybat bir ekranlar joylashtiriladi. O'shanda reklama berish ham juda ham katta natija beradi. Sababi gavjumlik bor savdo markazlarida va har o'tayotgan odam uni ko'rishida ong ostiga sizni reklamangiz joylashib ketaveradi. Va oxirgisi lightbox degan narsa bor. Lightbox kichkinagina narsa bo'ladi. Bu asosan siz do'koningizga kiraverishda yoki uzoqroqda o'rnashtiriladi. Ichki tomonidan yorug'lik berib turun, sizni reklamangiz joylashtirgan narsani otini lightbox deydi. O'sha bizda uchinchi marketing instrumentimiz, ya'ni tashqi reklamalarni beshinchi turi ekan. Bularning o'ziga yarasha plus minuslari bor. Xo'p, minusi targeting qilinmaydi. Istalgan odam ko'rishi mumkin, lekin hamma ko'rayotgan odamlar sizni mahsulotingizga qiziqmasligi mumkin. Va bizning offline marketing instrumentlarimizdan to'rtinchisi bu aksiyalar bo'lar ekan. Aksiya deganda hammani xayolida shu skidka, sale deydim, o'sha arzon qilib berish deb tushuniladi, lekin aksiyalarning turlari ko'p. Birinchisi eng ko'p tarqalgan, hozir Facebookda o'tayotganimiz uchun Facebookda eng ko'p tarqalgan aksiyalar bu konkurslar, har xil rozigrishlar o'ynaladi. Hali firma do'kon ochilmasidan, savdo markazi biznes yo'lga qo'yilishidan ancha avval e'lon qilinib, o'z sahifangizda podelitsiya qiling, share qiling va 3 ta odamni tag qiling deb turing, keladi-yu sizlarni. O'sha narsa konkurs deyilar ekan, yoki rozigrish desam bo'ladi. Har xil tadbirki bo'lib ham oxirida siz unga sovg'a beradigan. O'shani o'tkazishda sizda xarajat bo'lishi mumkin, lekin yaxshigina mijozlarni jalb qiladigan usul bu aksiyalarning. Ikkinchisi bu o'sha hammamiz bilgan skidkalar. Bo'lib ham skidkani halol qilish kerak, sababi avval sotib turgan narxini ko'rsatib, keyin ustidan X qilib arzonroq narsani yozib qo'yish kerak. Mana masalan, bir xil savdo markazlariga kirib qolsangiz ko'rasiz, oddiy bir oyoq kiyim, tufta oyoq kiyimdi, bir tenga qimmat oyoq kiyimdi. 1 million yozib qo'yadi, X qilib turing, skidka qilib 400 yo 500 ming yozib qo'yishadi. Avval agar 1 millionga sotmagan bo'lsa, o'sha savdosi halol hisoblanmaydi. O'shaning uchun aksiyalarni o'tkazayotganda birinchi boshlayotgan narsamiz halollik prinsipiga juda ham e'tiborli bo'lish kerak. Yolg'on ishlatmaslik kerak, chunki savdoda baraka qochadi.
Keyingi yana bir aksiyani turlari bu 1 plus 1 3 deyiladi. Ya'ni sizdan tovar xarid qilgan insonga, masalan, ko'proq tovar sotib oladigan bo'lsa, qo'shimcha o'z firmangiz tomonidan sovg'a berishingiz juda zo'r usul bu. Odam narsa sotib olayotganda pulini to'ladi-yu, meni mulkim deb, o'ziniki deb qabul qiladi-da. Lekin siz ozgina narsani qiymati uncha baland bo'lmasa ham qo'shib beradigan bo'lsangiz, odam xursand bo'ladi. Ya'ni siz o'z mulkingiz, unga o'tkazib beryapsiz. O'shaning uchun bu aksiyalarni qilish tavsiya qilinadi. Xo'p, va keyingisi har nechanchidir mijozni har bir qilingan savdosini tekin qilib berish. Misol uchun chet el kinolarida ko'rib qolamiz. Kelsa tabriklaymiz, siz bizning 1000-chi mijozimizsiz, siz bizning 100-chi mijozimizsiz. Sizga 50% skidka yo mana shu narsa hammasi tekin yoki mana bu sovg'a qo'shib beriladi deyishadi. Odamda juda ham bir xursandchilik paydo bo'ladi. Ya'ni bir hadis bor. Kim bir insonni kutmagan joyidan xursand qiladigan bo'lsa, xursand qilib yuboradigan bo'lsa, Xudoim uni o'zi kutmagan paytda xursand qiladi debdi. Shu o'sha xursand qiladigan joy oxiratda bo'lar ekan. Shu odamlarni bo'lib ham mijozlarni birdaniga xursand qilishni iloji bo'lsa, dasturli amal qilib olish kerak odam o'ziga. Keyin yana bitta yaxshi usul bor. Yevropaga borgan bo'lsangiz ko'pchilik ko'z tushgan yevro shoplar bor. Amerika boshqa davlatlarga chiqsangiz dollar shoplar bor. Ma'lum bir tovar liniyasini juda ham arzimagan narxga sotish aksiyasi bor. Bu juda ham o'zini oqlagan narsa. Dollar shop deb ko'pchilik eshitgan, eshitmaganlar uchun hozir tushuncha berib o'tib ketaman. Yevropaga yo biror chet davlatlarga chiqsangiz dollar shoplar bor. Kirsangiz butun do'konning ichidagi hamma tovarlar har biri o'rtacha yo 1 dollar, 2, 3 dollardan qimmati bo'lmaydi. Asosan 1 dollarlik narsalar bo'ladi. 50 dollar bilan kirib 50 ta tanishingizga sovg'a olib chiqasiz. Juda ham yaxshi narsa. Buni paydo bo'lish tarixi Amerikada bir BTW texnika, maishiy texnika sotadigan bir odam savdosi ko'p yaxshi bo'lavermagandan keyin yilda bir marta kuchli aksiya o'tkazadi. Ya'ni hamma narsasini 1 dollarga qo'yadi. Birinchi marta o'tkazganda o'sha talab olib ketishadi. Va lekin butun insonlarni ongida 1 dollarlik do'kon degan nom bilan qoladi tarixda. Va o'sha yilda o'zida o'sha oxirgi 19 yilda qilmagan savdosini ko'proq savdo qiladi va dollar shopni tarix mana shu bilan bog'liq ko'payib ketadi. Ya'ni ma'lum bir tovarni olib, o'shani juda ham arzimagan summaga sotishingiz sizga to'g'ri zarar olib kelishi mumkin, lekin klient juda ko'p chaqiradi. O'sha prixod ko'paygani sababli, mijozlar oqimi ko'p kuchaygani sababli bitta narsani olaman deb kirgan inson boshqa narsalarni qo'shib-qo'shib olish hisobiga bu yoqda masalan 100 million savdo bo'ladigan bo'lsa, bu yoqda ham 100 million savdo bo'ladi. Buni foydasi bunikini qoplab ketadi. O'shaning uchun tavsiya qilinadi, aksiyalar ko'proq o'tkazish kerak. Va offline, demak, takrorlab o'tamiz. Offline biznes instrumentlari, marketing instrumentlari. Birinchisi tarqatma materiallar, ikkinchisi nima dedik? Omma axborot vositalarida reklama berish, uchinchisi tashqi reklama va to'rtinchisi hozir aytganimiz xo'p, aksiyalar uyushtirish va beshinchisi endi Black Friday, endi Black deb atashgan. Biziklar Magic Friday deydi. Va beshinchisi tadbirlar uyushtirish. O'zi chet elda yaxshi kompaniyalarda event manager degan alohida bir lavozim bor. Ya'ni tadbirlarni, aksiyalarni uyushtiradigan shaxs. Bunga alohida e'tibor berish kerak. Sababi, masalan, firmangiz shunchaki sotadigan yoki shunchaki xizmat ko'rsatadigan joy bo'lib qolmasligi kerak. Sizda alohida bir tadbirlar, klientlar bilan, mijozlar bilan aloqani doimiy ravishda ushlab turadigan uchrashuvlar bo'lib turish kerak. Bu bo'lishi mumkin konsultatsiya beradigan, maslahat beradigan tadbirlar yoki degustatsiya degan narsa bor. Agar yeydigan narsa bo'ladigan bo'lsa, oz-ozdan tatib ko'rish tekin bo'ladi, lekin o'sha inson ichiga biror bir narsa kirsa, haligi erkaklarda miyasiga yo'l oshqozondan o'tadi degan gap bor-ku. O'sha oshqozoniga tushgandan keyin miyasi ishlab ketadi ko'pchilik. O'sha konferensiyalar o'tkazish, konsultatsiyalar o'tkazish, keyin degustatsiya xizmatini yo'lga qo'yish juda ham foydali.
Eslayman, Gollandiyaga borganimizda Amsterdam markazida o'ng tarafga kirsangiz sir sotadigan do'konlar bor. Katta katta necha yillik sirlarni ustiga kichkina kichkintoy sirchalarni bo'lib bo'lib qo'yishgan bo'ladi. Siz endi degustatsiya qilib qani yoqqanini olaman deb kirasiz. Yeb yeb to'yib qolasiz, keyin yema olmasdan chiqib ketaverasiz. Xo'p, har xil o'quv markazlarida probniy dars deydi, tajriba darsini yo'lga qo'yish bu ham tadbirga kiradi yoki master klasslar uyushtirish. O'zi sohangizda mijozlarni savodxonligini oshirish bu to'g'ri sizga ayni o'sha paytda foyda keltirmaydi, lekin long term, uzoq muddatda juda ham ko'p foyda keltiradi. Sizni doimiy mijozlaringiz ko'payishiga olib keladi. Ama yangi mijozlar ham hali pul sarflashga ikkilanib turgan mijozlar uchun ham foydali, sababi sizni biznesingiz, sizni tovaringiz haqida to'liq ma'lumot olishi mumkin pul sarflamasdan. Xo'p, keyingisi bizda 6-chi marketing instrumentimiz offline'da bu qo'ng'iroqlar, qo'ng'iroqlar va SMS'lar. O'tgan safar bir uchinchi qarib aytib ketgandik, O'zbekistonda narsasini sotib bo'lgandan keyin, xizmatini ko'rsatib bo'lgandan keyin hech kim bir xabar olmaydi, lekin xabar olsa odam xursand bo'lib ketadi. Ya'ni sizdan tovar sotib oldimi, mahsulot sotib oldimi kimdir 3 kundan keyin qo'ng'iroq ko'ring yoki bir haftadan keyin qo'ng'iroq ko'ring. Assalomu alaykum falonchi aka, siz mendan shu narsani sotib olgandingiz. Shu do'konda ishlayman, yaxshi chiqdimi, yoqmagan bo'lsa olib keling, qaytarib beraman dedi. Qo'ng'iroqlar juda ham yaxshi ishlaydigan usul. Bo'lmasa nima qilishingiz mumkin? Bayramlar bilan tabriklashingiz mumkin, hayit bayrami, boshqa bayramlar bilan yoki aksiyalar to'g'risida ma'lumot berib qo'ng'iroq qilishingiz mumkin. Siz o'zingizni elita mijozlaringizni alohida ro'yxatini qilib bir Excelga tashlab qo'yishingiz kerak. Chunki elita mijozlar shunaqa mijozlarki, ular qilgan savdoni bu yoqda bir 10 ta 20 ta odam qo'shilib qila olmaydi. Eng qimmatbaho mijozlaringiz alohida e'tiborga loyiq bo'ladi. Shuning uchun ularga doimiy ravishda qo'ng'iroq qilib yoki xatlar yozib bayram paytlari tabriklab turish tavsiya qilinadi. Xoh buni ta'magirlik deb qarang, xoh bir boshqacha deb qarang, lekin marketingda mana shu alohida bir instrument sifatida qabul qilishgan. Bundan bir 5 yil oldin Gagarin haykalining orqasida Chilonzor Torgovy Center dedim, o'sha tarafdan bir oyoq kiyim sotib olgandik. 5 yil o'tdi, hozirgacha SMS yozishadi. Endi CRM sistema qilib qo'yishgan ular. Telefon nomeringizni ma'lum bir dasturga kiritib qo'yishadi. Har aksiya bo'lganda avtomat SMS jo'natadi. Bu bitta odam o'tirib yozib o'tirmaydi. Lekin juda ham yaxshi. Men masalan xursand bo'laman. Undan keyin biror marta oyoq kiyim olmagan bo'lsam ham, lekin har necha oyda bir yoki har oyda o'sha magazin bor, shunda men oyoq kiyim olganman deb bir eslab qo'yaman. Juda yaxshi oyoq kiyim edi deb eslab qo'yaman. Doimiy ravishda sizga miyangizga singdirib turishi, borligini eslatib turishi bu juda ham yaxshi narsa. Sababi kimdir oyoq kiyim masalasida konsultatsiya so'rasa, men to'g'ri o'sha do'konni tavsiya qilaman. Vaholanki ungacha va undan keyin juda ko'p joylarda oyoq kiyim sotib olgan bo'lishi mumkin. Lekin kontaktni o'rtadagi aloqani uzib qo'ymaganligi uchun o'sha do'kon yoki o'sha markaz sizni xayolingizda boshqalarga nisbatan ancha yuqoriroq o'rinda turadi. Va keyingi bugunchalik oxirgisi deb qo'yaylik, vaqt ko'p sarf qilmaylikda. Cross marketing degan tushuncha bor, ya'ni boshqa bir biznes egasi bilan siz o'z biznesingizni marketingda kesishma hosil qilishingiz. Misol uchun siz krossovka ishlab chiqaradigan bo'lsangiz, biror bir biznes egasiga o'sha krossovkani sovg'a qilib, undan uni mahsulotini sotib olib yoki sovg'a sifatida qabul qilib olib, ikkalangiz ham kanallarda yoki o'zingizda shaxsiy blogingizda chiroyli qilib tavsiya qilib, mana shundan sovg'a oldik, tavsiya qilamiz, yaxshi ekan, sifatli ekan degan odziv, ya'ni fikr olishingiz, mana shuni otini cross marketing deyiladi. Ikki tomonda ham bir xil narsa, bir-birini mahsulotini maqtash yoki reklama qilish ketadi. Bu ham juda ham bir foydali narsa edi. Xo'p, sizlar bilan xudo xohlasa bugun shu marketing instrumentlarini offline bo'limini yakunladik deb ayta olamiz. Xudo xohlasa e'tiborlaringiz uchun katta rahmat. Salomat bo'lasizlar. Keyingi darsda, 5-chi darsda inshaalloh onlayn marketing instrumentlari haqida gaplashamiz. U bundan ancha qiziqroq. Bu ham ancha qiziq bo'ldi degan umiddaman. Bu marketing o'zi, shu sohani o'zi qandaydir insonni o'ziga jalb qiladigan. Qancha o'qisak, qancha o'rgansak shuncha kam
Men bu darslar tashkil qilganim sababi rus tilida, ingliz tilida juda ko'p qidirib ko'rdik, marketingdan yaxshi kurslar bormi? YouTube'da har xil videolar bor, kompleks kurs yo'qligi uchun yani o'zbek tilida tembol yo'q bo'ladi. O'zimiz shu narsani tashkil qilishga harakat qildik. Qo'llab-quvvatlab turganlaringiz, e'tibor qilib, vaqt ajratib, tomosha qilib, kezi kelganda podelitsiya qilib, share qilib turganlaringiz uchun rahmat. Sizlarni yaxshi ko'ramiz. Sog'-salomat bo'lingizlar. Kunlaringiz, tunlaringiz xayrli bo'lsin. İnşallah ertagacha, bo'lmasa indingacha. Görüşünce.